Jasorat hamisha e'tirof etishga loyiq. Bu haqda so'z ketganda 2-jahon urushi qatnashchilari, tinchlik yo'lida kurashganlar alohida tilga olinadi. Ularning xizmatlari, ko'rsatgan qahramonliklari biz uchun ibrat. Sana munosabati bilan Toshkent shahar hokimligi tomonidan bayram tadbiri o'tkazildi. Tadbirda bir guruh urush qatnashchilari ishtirok etdi. Ularning hayot yo'li ko'rganlari bir kitobga yetkulik tarix. Xususan jangohlardan omon chiqib, qiyinchiliklarni yengib o'tgan 98 yoshni qarshilagan Muxtor Rasulov ham bugun el e'zozida. 1940-yilda harbiy xizmatga chaqirildim. Endi davr og'ir edi juda. Urush davom etayotgan vaqt edi. Raqib osmon aviatsiya razvedkasi eskadrilyasi tuzildi. Men urushni boshdan oxirigacha men shunda bo'ldim. Hozirgi kunlarda eslaydigan bo'lsak, endi haddan tashqari oliy janob davrda biz. Chunki hamma davrga qaraganda hozirgi davr tubdan farq qiladi. Chunki mustaqillik bor. Keyin harakat juda zo'r taraqqiyot uchun. Ayniqsa yoshlargacha hurmat katta, aytaylik, yo'lcha ochiq, har qanday ishlarni boshlashlik mumkin degandek bo'lib, shu xursandchilik bilan yuribmiz hozir. Tadbirda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev ham ishtirok etdi. U 9 may xotira va qadrlash kuni bilan barchani qutlab, davlatimiz rahbarining sana munosabati bilan urush faxriylariga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Shundan so'ng Toshkent shahri va Toshkent viloyati hokimligi, tegishli huquq-tartibot idoralari vakillari urush qatnashchilariga davlatimizning pul mukofotlari hamda esdalik sovg'alarini topshirishdi. Bugun kunda Toshkent shahrida 153 nafar 2-jahon urushi qatnashchilari mavjud istiqomat qilishadi. Shularni bugun mana shu markazimizda 23 nafarini taqdirlash marosimi tadbirida ishtirok etmoqdamiz. Toshkent viloyatidan ham 2-jahon urushi ishtirokchilarining 5 nafari mazkur tadbirimizda ishtirok etmoqda. Qolgan qariyalarimizga esa, nuroniylarimizga esa uylariga vakolatli shaxslar tomonidan pul mukofotlari hamda esdalik sovg'alari yetkazib beriladi. G'amxo'rlik va ko'rsatilgan iltifotdan mamnun bo'lganlardan biri urush faxriysi Vladimir Kuznetsov davlatimiz rahbariga yo'llagan tabriklari e'tibori uchun minnatdorchilik bildirdi. Благодарю вас, президент, за все это участие, за ваше внимание, за вашу благодарность к нам и хочу, чтобы вы долго жили. Меня волнует, как вы спите. Вы понимаете, вы столько работаете. Я сейчас кругом все вижу, все налаживается, все по-другому. Но это вся ваша работа. Вы понимаете, вы берегите себя. Чиновники начинают все меняться благодаря вашему энтузиазму. Прошу вас, берегите себя, а мы будем беречь вас. Спасибо за все, за весь праздник, за все ваше внимание к нам. Qo'limdagi mana bu kitobning hajmi katta, o'zi ham og'irgina. U 2-jahon urushi haqida, unda jasorat ko'rsatgan o'zbekistonlik qahramonlar haqida. E'tibor bersak, bu davrning tarix sahnida tutgan o'rni, zalvori ham og'ir. U yana mana shunday minglab kitoblarga mavzu bo'la oladi. Ularning qahramonlari esa hech qachon unutilmaydi. Quvonarlisi, ular orasida bugun dorlamon kunlarga yetib kelgan, biz bilan hamnafas yashayotgan qahramonlar bor. Ular hamisha e'zozimizda.